Ligada gollar o'nligi. 31 mart 3 aprel kunlari Super Ligada 4-chi tur bahslari o'tkazildi. Natijalar bilan saytimiz orqali xabar berib bordik. Ushbu turda bir qator qiziqarli o'yinlar, o'ziga xos qarama-qarshiliklar kuzatildi. Yoshlarga e'tibor qaratgan Surxon Toshkentda Buxoroni taslim etdi. Neftchi yuqoriga intilayotgan OKMK bilan durang o'ynab, 4-chi turga kelib ochko yo'qotdi. Abuxol kutilganidek So'g'diyonidan qiyinchiliksiz ustun keldi. Qizilqum bir maromda o'ynay olmayotgan Nasaf bilan Murosa ko'chasini tanladi. To'g'riroq qilib aytganda, ajdarlar oxirgi daqiqalarda mag'lubiyatdan qutulib qolishdi. Bunyodkor joriy mavsum hisobidan o'z uyidagi ilk uchrashuvni g'alaba bilan boshlay olmadi. Paxtakor Bekoboddagi bahsga 1 soat qolganda yetib borib, 3ta gol urib, ortga 3 ochko bilan qaytdi. Andijon o'z uslubida Burgutlar Toshkentda Olimpikni standart vaziyatdan jazolay oldi. Endi esa ushbu turda kiritilgan eng chiroyli gollarni taqdim etamiz. Gollar o'nligini Navbahor vakili Milosh Milovich boshlab berdi. Jamshid Iskandarov standartdan to'pni qanotda turgan hujumchi Temurxo'ja Abduxoliqovga tashlab berdi. U jarima maydoniga oshirgan to'pni himoyachi Milosh boshi bilan darvozaga yo'lladi. Andijon Olimpikka o'z uslubida gol urdi. Kam harakat, ammo samara bor. Baland bo'yli futbolchilar to'pni yerga tushirmay gol urdi. Tezkor gol yakunda Burgutlarga muhim g'alaba, murabbiyga esa biroz xotirjamlik taqdim etgan bo'lsa, ne ajab. Hujumga o'tayotgan Metallurg markazga yetmay to'pni oldirdi. Formaga tushib borayotgan Sherlar bu vaziyatni ijobiy yakunlashdi. Cheran yana katta sahnada. Dragon 4-ta gol bilan to'purardar poygasida yetakchilik qilmoqda. Urshid G'iyosov klubiga muhim golni taqdim etdi. Markazdan boshlangan hujumni G'iyosov samarali yakunladi. 6-o'rin. Hozirgi kunda Navbahorning o'yinini Jamshid Iskandarovsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Uning noodatiy paslari raqibni esankiratib qo'yadi. Bu holatda ham Jamshid qanday pas berganiga e'tibor bering. Shahboz Jo'rabekov to'pni to'xtatmay o'tkir burchakdan darvozabonni dog'da qoldirdi. Islom Kenjaboyev Qizilqumni tortib yuribdi. Deyarli barcha uchrashuvlarda uning harakatlari evaziga jamoa ochko ishlayapti. Sobiq klubiga qarshi bellashuvda ayni paytda eng kuchli deya aytilayotgan Nasaf himoyachilarini ham aldab o'tib, gol urdi. Oston O'runov mavsumni yaxshi boshladi. Navbahorga qaytganda uning qanday formada ekanligi borasida ko'pchilikda shubha bor edi. Biroq u shu golning o'zidayoq yuqori darajadagi futbolchi ekanligini ko'rsatdi. Urshid G'iyosovning goli jamoasiga g'alaba olib kelishiga mana shu futbolchi to'sqinlik qildi. Avval ham Nurullo To'xtasinovning uzoq masofadan gollar urganini Bunyodkor va Sug'diyonida ko'p bor ko'rgandik. Endi u bu ishni Neftchida bajarishga kirishdi. Bir so'z bilan aytganda, To'xtasinov o'z uslubida. Qordagi o'rinlarni Surxon vakillari egalladi. Termizliklar legioneri Nimeli bir qarashda gol bo'ladigan vaziyat yo'qdek ko'ringan holatdan unumli foydalandi. Futbolchi qanotdan markaz tomon yurib bordi va kuchli zarba bilan to'pni to'rga yo'lladi. 1-o'rin Humoyun Sherbutayevga nasib etdi. Pushka zarbasi bilan to'pni to'xtatmay darvozaga joylab qo'ydi. To'p qulsinga tegib darvozadan o'rin olgani golning jozibasini yanada oshirdi. Ko'ring va zavqlaning.